Kubning sirt yuzi uning olti tomoni yuzlarining yig'indisiga teng. Keling, birinchi bo'lib kubni chizib olamiz. U taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Qo'limdan kelganicha chiroyliroq qilib chizishga harakat qilmoqdaman. Va mana kubning ikkinchi tomonini ham chizib oldik. Mana kubning uchinchi tomoni hamda orqasida bizga ko'rinmaydigan tomoni bo'ladi. Uni ham chizib olamiz. Va ko'rib turibsiz, kubning oltita tomoni bor. 1, 2, 3, 4, 5 hamda 6. Va mana shu kubning sirt yuzi 6 tomoni yuzlarining yig'indisiga teng ekan. Tomoni x ga teng bo'lgan kubning sirt yuzi 6x kvadrat ifoda orqali topiladi. Demak, bu kub bo'lganligi sababli barcha tomon uzunliklari bir xil va ular x ga teng. Bu tomon uzunligi x ga teng, mana bu tomon uzunligi x ga teng hamda balandligi ham x ga teng. Va x ni x ga ko'paytirib yuborsangiz, mana bu bitta sirt yuzasini topib olgan bo'lasiz va sirt yuzasi x kvadrat chiqadi. Xuddi shunday sirt yuzidan 6 ta bor. Shu sababdan kubning sirt yuzi 6x kvadratga teng. Endi masalaning davomini o'qib olamiz. Malika kub shaklidagi ikki qutisini bo'yamoqchi. Kublardan birida tomon uzunligi 2 ga, ikkinchisida esa 1.5 ga teng. Keling, mana shunday kublarni chizib olamiz. Mana bu birinchi kub va bu kubning uzunligi 2 ga teng ekan. Demak, chizib oladigan bo'lsak, mana kub va uning tomon uzunliklari 2 ga teng, hamda ikkinchi kubning tomon uzunliklari esa 1.5 ga teng. Bu birozgina kichikroq bo'lgan kub bo'ladi. Mana chizib olmoqdamiz va bu kubning tomon uzunliklari 1.5 ga teng ekan. Yozib qo'yamiz. 1.5, 1.5 hamda yana 1.5. Malika bo'yashi kerak bo'lgan umumiy sirt yuzi qancha? Agar biz siz bilan mana shu kublarning sirt yuzasini topmoqchi bo'lsak, bu formuladan foydalanamiz. Ya'ni 6x kvadrat. X bizda kub tomonlari uzunliklarini bildiradi. Bu yerda x 2 ga, mana bu yerda esa 1.5 ga teng. Va agar biz sirt yuzasini topmoqchi bo'lsak, shunchaki x ni o'rniga 2 ni qo'yib, misolni ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu bizda 6 ko'paytirilgan x ni o'rniga 2 ni qo'yib olamiz, chunki x tomon uzunligi edi va birinchi kubning tomon uzunligi 2 ga teng. Bu bizda 2 ning kvadrati bo'ladi. Endi ikkinchi kubga e'tibor qilamiz. Uning ham sirt yuzasini topmoqchi bo'lsak, mana shu formuladan foydalanamiz. 6 ko'paytirilgan x bizda 1.5 ga teng, chunki mana shu kubning tomon uzunligi 1.5 ga teng edi. X ni o'rniga 1.5 ni yozamiz hamda 1.5 ning kvadrati. Va agar biz siz bilan umumiy sirt yuzini topmoqchi bo'lsak, mana shu ikkalasini bir-biriga qo'shib yuborishimiz kerak bo'ladi. Endi ishlashda davom etamiz. 2 ning kvadrati 4 bo'ladi. 4 ni 6 ga ko'paytirsak, ko'paytma 24 ga teng bo'ladi. Endi 1.5 ning kvadratini olamiz. Bu birozgina chalg'ituvchan bo'lishi mumkin. 15 ning kvadrati 225 ga teng. Bu o'nlik kasr bo'lganligi sababli 1.5 ning kvadrati 2.25 ga teng bo'ladi. Keling, shuni yozib qo'yamiz. 2.25 hamda 2.25 ni 6 ga ko'paytirishimiz kerak. Keling, yaxshisi ustun shaklida ko'paytirib olamiz. 2.25 ko'paytirilgan 6. 5 kere 6 30 bo'ladi. 0 ni yozamiz, uchini xayolda saqlaymiz. 6 kere 2 12. Xayoldagi 3 bilan 15 bo'ladi. Birini xayolda saqlaymiz. 6 kere 2 12, xayoldagi 1 bilan 13 bo'ladi. Va ko'rib turibsiz, virguldan keyin 2 ta raqam turibdi va virgulni mana shu joyga olib tushamiz. Virguldan keyin yana 2 ta raqam turibdi.
Demak, 6 ni 2,25 ga ko'paytirsak, ko'paytma 13,50 chiqar ekan. Biz buni 13,5 tarzida yozib olishimiz mumkin, ya'ni 13,5. Endi birozgina pastroqqa tushib olamiz. 24 ga 13,5 ni qo'shsak necha bo'ladi? 24 ga 13 ni qo'shsak 37 bo'ladi, hamda yarimini yozib qo'yamiz. 37,5. Demak, biz siz bilan mana shu formuladan foydalangan holatda ikkala kubning sirt yuzasini topib oldik va umumiy sirt yuzini topish uchun kublar yuzini bir-biriga qo'shib yubordik hamda yig'indi 37,5 kub birlik chiqdi. Bizga birlik berilmabdi, ya'ni metrdami, santimetrdami buni bilmaymiz. Shu sababdan misol javobini 37,5 tarzida qoldirdik.